Xabaringiz bor, Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlari bo'yicha kengashining 46-sessiyasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi va nutq so'zladi. O'zbekiston yetakchisining chiqishida insonning asosiy huquqlari va erkinliklarini ta'minlashga qaratilgan dolzarb mavzular o'rin oldi. Xususan, davlatimiz rahbari gender siyosati, yoshlar huquqlarini himoya qilish, majburiy va bolalar mehnatidan voz kechish bo'yicha tashabbuslarini e'lon qildi. Nutqda ijtimoiy himoyaga ehtiyojmand shaxslarning huquqlarini ta'minlashga alohida e'tibor qaratildi. Ta'kidlangan har bir taklifga ekspertlar o'z munosabatini bildirishda davom etmoqda. Я хотела бы воспользоваться этой возможностью и отметить очень эффективное и углубляющееся взаимодействие между Узбекистаном и Организацией Объединенных Наций. Fursatdan foydalanib men O'zbekiston va Birlashgan Millatlar Tashkiloti o'rtasida ayniqsa inson huquqlari bo'yicha Jenevada o'zaro hamkorlik aloqalari chuqurlashib borayotganini alohida ta'kidlamoqchiman. O'zbekistonning Jenevadagi forumda ishtiroki faol bo'layotgani va bu yerda ko'tarilgan masalalarga e'tibor qaratayotgani alohida e'tirofga loyiq. O'zbekiston Respublikasi prezidentining inson huquqlari bo'yicha kengashining yaqinda ochilgan sessiyasidagi nutqi esda qolarli bo'ldi. Shu o'rinda O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan nafaqat inson huquqlari borasida, balki boshqa qator yo'nalishlarda, shuningdek, Yevropa iqtisodiy komissiyasi ishida ham faol hamkorlik qilayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Shunisi quvonarliki, O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkilotining barqaror taraqqiyot dasturida ko'zga ko'ringan ishtirokchilardan sanaladi. Shaxsan o'zim ham bir necha bor bu boradagi virtual konferensiyalarda ishtirok etdim. Bu mamlakatning 2023 kun tartibiga naqadar qiziqish bildirayotganini ko'rsatadi. Umid qilamanki, munosabatlarimiz ana shunday tarzda rivojlanadi. Koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat barqarorlashib borgan sari ikki taraflama aloqalar yanada jipslashib, virtual uchrashuvlar jonli muloqotlarga aylanishidan umidvorman. И менее чувствительный, это позволит нам восстановить большое количество встреч физически. Biz O'zbekiston qishloq xo'jaligi sohasida hamkorlarimiz bilan ko'plab loyihalarni amalga oshirmoqdamiz. AgroExpo O'zbekiston, AgroTech Expo kabi ko'rgazmalarni birgalikda tashkil qilib kelyapmiz. Men yangi O'zbekistonning muvaffaqiyatlaridan, xususan Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashiga a'zoligidan mamnunman. Mamlakat so'nggi paytlarda ayni shu sohada keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirmoqda va Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasida yangi tashabbuslarni ilgari suryapti. Bularning barchasi juda muhim va biz Germaniyada ushbu sayohat harakatlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Jadal rivojlanayotgan O'zbekistonning erishayotgan yutuqlarini yuqori baholaymiz. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi prezidenti Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlari bo'yicha kengashining 46-sessiyasidagi nutqida xotin-qizlar huquqlarini ta'minlash, ularni mamlakatning ijtimoiy-siyosiy, tadbirkorlik sohasida rolini oshirishga qaratilgan islohotlar davom etishini alohida ta'kidladi. Biz ilgari surilgan tashabbuslarni mamnuniyat bilan qabul qilamiz, chunki takliflar hozirgi kunda juda dolzarb. O'zaro manfaatli hamkorligimiz yanada rivojlanadi deya umid qilaman. Xalqaro ham jamiyat tomonidan tan olingan O'zbekistonga faol integratsiya yo'lida katta muvaffaqiyatlar tilayman. Prezidentimizning inson huquqlari bo'yicha kengashdagi ma'ruzalari bu tarixiy voqea. O'zbekiston mazkur kengashning a'zosi sifatida saylanishi bu mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, shu jumladan inson huquqlari himoya qilish sohasidagi o'zgarishlar borasida erishilgan yutuqlarimizning xalqaro hamjamiyat tomonidan e'tirofi hisoblanadi. Prezidentimiz o'z ma'ruzalarida xalqaro huquqning inson huquqlariga oid umum e'tirof etilgan prinsip va normalarni himoya qilinishi va faol ilgari surishi bo'yicha O'zbekistonning qat'iy pozitsiyasini ilgari surdilar. Shu jumladan inson huquqlari bo'yicha milliy strategiyasi nogironligi bo'lgan shaxslar huquqlari, jumladan imkoniyati cheklangan shaxslarning o'z qobiliyatini to'la ro'yobga chiqarish masalalari bo'yicha mintaqaviy kengash tuzish tashabbusi bilan, shuningdek, yoshlar huquqini bo'yicha maxsus ma'ruzachi institutini ta'sis etish tashabbuslari bilan chiqdilar. Ma'ruzada kelajakdagi rejalarga ham to'xtalib o'tildi. Ular orasida nogironlar huquqlari to'g'risida konvensiyani ratifikatsiya qilish muhim o'rin tutadi. Yana bir muhim masala qiynoqlarga qarshi konvensiyaning fakultativ protokolini ratifikatsiya qilish hisoblanadi. Bu esa qiynoqlarga qarshi kurash borasidagi xalqaro standartlarni mamlakatimiz qonunchiligiga implementatsiya qilishga, qiynoqlarni oldini olishga oid milliy preventiv mexanizmlarni takomillashtirishga xizmat qiladi. Undan tashqari, yoshlar huquqlarini himoya qilish masalasiga alohida e'tibor qaratilgan.
yoshlar huquqlari to'g'risidagi konvensiya loyihasini taqdim etish, BMT doirasida yoshlar huquqlari bo'yicha xalqaro konferensiya o'tkazish, bolalar ombudsman to'g'risidagi qonunni qabul qilish shular jumlasidandir.